IELTS speaking partnerda oddiy so'zlarni ishlatib ham yaxshi skor olish mumkin. While ago, bir muncha vaqt oldin va o'tmishda qaysidir joyda bo'lib o'tgan voqeani ifodalaydi. Example: I met my best friend at the school while ago. Men eng yaqin do'stimni bir muncha vaqt oldin maktabda uchratdim. In the good old days. Va bu so'zning tarjimasi o'sha eski yoqimli damlarda, o'sha paytlarda. Bu so'z o'tmishdagi yoqimli bo'lib o'tgan tajribalarni eslash uchun ideal hisoblanadi. Example: Our family would go on picnics every Sunday. Buni tarjimasi o'sha eski damlarda bizning oilamiz har kuni sayrga borishardi. At that time. Buni tarjimasi o'sha paytda va o'tmishdagi ma'lum bir vaqt oralig'ida bo'lib o'tgan hodisaga murojaat qilish uchun juda ham oson yo'l. Xullas, example: At that time I was studying for my final exams. Buni tarjimasi: O'sha paytda men o'zimning eng oxirgi imtihonlarimga tayyorlanayotgan edim.